Og'a, og'a. Men akalar, bitta savol borda. Baxtsiz hodisa bo'lishiga ishonasan, mana shu yerda nimadir bo'lishiga. Qoching, og'a, man знак bilan kallamdan beravermayman. Yo'q, jinnimisan? Men seni uraman. Ayt, men seni urganmanmi qachondir? Стоп. No, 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 no. Got him! Aytdim-u, baxtsiz hodisaga ishonasanmi desam, yo'q deysan. Many hours later. Qanaqa bo'lib ketdinglar? Yo, to'xtang, to'xtang. To'xtang, siz meni nimaga o'ldirdingiz, og'a? Men o'ldirganim yo'q seni. Mana bular ko'rdi. Yo'q, Bular man- ko'rib o'tirgan ekan o'sha payt. Man- Siz kimligingizni bildi. Siz bilan yurmaydi endi bular. Matqama, men unaqa ish qiladigan inson emasman. Javohir, men shunaqa insonmanmi? Gapir. Gapir, Javohir. Ayting, ayting. Ay, Javohir akam, boya nima dedingiz? Boya nima? Baxtsiz hodisa.